Siz ham subsidiyaga uyamoqsiz, aytingmi qanaqa qilib olsa bo'ladi? Videoning oxirigacha ko'rsangiz bilib olasiz. Subsidiya o'zi kimlarga beriladi? Demak, diqqat qilamiz. Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 25 martdagi 182 sonli qaroriga asosan, subsidiya kam daromadli hamda uy joyga muhtoj bo'lgan fuqaro hamda oilalarga beriladi. O'zi kam daromadlilar kimlar? Kam daromadlilar Qalpog'iston Respublikasi hamda viloyatlarda o'sha mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori 2.7 baravaridan 8 baravariga, ya'ni 2.484 mingdan 7.360 ming so'mgacha bo'lgan daromad, Toshkent esa o'sha mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori 2.7 baravaridan 9.2 baravarigacha bo'lgan, ya'ni 2.484 mingdan 8.464 ming so'mgacha bo'lgan miqdordagi daromad kam miqdordagi daromad hisoblanadi. Agarda sizning daromadingiz shu tartibga to'g'ri kelsa, siz tegishli tartibda davlat xizmatlariga o'zingiz borgan holatda yoki mygov.uz saytiga ro'yxatdan o'tib onlayn ariza qoldirishingiz mumkin. Ariza tegishli tartibda organlar tomonidan o'rganib chiqiladi hamda sizga yakuni bo'yicha subsidiya ajratilishi yoki rad etilishi to'g'risida qaror qabul qilinadi. Demak, aziz fuqarolar, shu kabi eng muhim ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun sahifamizga obuna bo'lishni unutmang.